Menga bir ayol patsiyentim bugun konsultatsiyaga keldilar. Konsultatsiya vaqtida menga shikoyat bilan murojaat qildilar. Men hijoma olganman, lekin og'riqli bo'lgan, juda ham og'riqli bo'lgan va tilgan joylari bitmagan. Men shu uchun qo'rqaman. Keyin men unaqa yengil ham bo'lmaganman. Hijomadan keyin yengillik his qilish kerak joyda yengillik his qilmaganman deb aytdilar. Keyin men anatomik nuqtalar bilan ular bilan ishladim. Kerakli nuqtalarga hijoma qildim. Kerakli nuqtalar bilan qon aylantirdim va hijoma qildim. Ular juda ham mamnun bo'lib, yengil bo'lib ketdilar. Hijomani anatomik nuqtalarini bilib, joy-joyiga qo'ysa, albatta shifoli bo'ladi va bemorni bu darajada qiynalib tilish shart emas. Bilintirmasdan hattoki tana ozorligi uchun ham javob beriladi qiyomatda. Shu uchun chiroyli tilishimiz kerak va tilgandan keyin izi qolmasligi kerak va inson yengil o'zini his qilishi kerak. Va albatta ularga nimadan parhez qilish, nimalarni qilmasligi konsultatsiya davomida aytib, patsiyentni jo'natish kerak va aloqada bo'lib turish kerak. Albatta men aloqada bo'lib turdim. Ular juda ham mamnun bo'ldilar. Nimadan qo'rqdim shu paytgacha bilmadim, lekin sizni qo'lingiz juda yengil ekan deb mendan xursand bo'lib, haqqimga duo qilib qoldilar. Albatta hijomada anatomik nuqtalarni bilib joy-joyida ishlansa, konsultatsiyani qilishni bilsa va bemor bilan kasallik holatlarida ishlashni bilsa, do'pposlik qilsa, albatta inshaalloh Alloh izni bilan juda ham yengil bo'linadi.